Hozirgi kunda aniqlanayotgan juda ko'p kashfiyotlarning aslida dinimizning muqaddas kitobi bo'lmuş Qur'oni Karim bundan 1400 yil oldin xabarini bergani haqida eshitganmisiz? Eshitmagan bo'lsangiz, hozir shular haqida gaplashamiz. Yerning elips shaklida ekanligi. 1597-yilda Francis Drake yerning shar shaklida ekanligini aniqladi. Ammo undan bir qancha asrlar oldin Robbimiz uning kalomida nima deb marhamat qilgan edi? Va undan so'ng yerni tuxum shaklida qildi. Naziyat 30-oyat. Alloh taolo ushbu oyat karimada yerni dahaha, ya'ni tuyoqushning tuxumi shaklida ekanligini aytmoqda. Yer shari to'laligicha yumaloq emas, elips shaklidadir. Tuyoqushning tuxumi ham elips simon. Sayyoralar. Osmon ilmlarini o'rgangan inson koinotda ajoyib tartib borligini tushunib yetadi. Quyosh galaktikasida barcha sayyoralar quyoshning atrofida aylanishi bilan birga hech qachon bir-biriga to'qnashib ketmaydi. Xususan yer sayyorasi quyoshning har gal aylanib chiqishi bir xil muddatni tashkil qiladi. O'z qutbi atrofida aylanishi esa 27-31 kunni tashkil etadi. Olimlarning aniqlashlaricha quyosh galaktikasi butun koinotni suzib yursa-da u hech qaysi galaktika bilan aralashib ketmaydi. Bu butun koinotlarni o'ta ilmli zot yaratganligiga dalildir. Alloh taolo Anbiyo surasi 33-oyatda quyidagicha marhamat qiladi. Agar osmonlar va yerlarda Allohdan o'zga xudolar bo'lganda, ular buzilib ketardilar. Koinotning kengayib borishi. Ingliz fiziki Isaac Newton 18. asrning boshlarida koinotning cheksiz ravishda kengayib borishi haqidagi o'z nazariyasini olg'a surdi. Big Bang nazariyasiga ko'ra ham koinot bir portlashdan hosil bo'ldi va hozirgi kunda ham kengayib bormoqda. Bu haqida Robbimiz Zariyat surasi 47-oyatida quyidagicha marhamat qiladi. Biz osmonni kuch-qudrat ila barpo etdik va darhaqiqat biz uni muttasil kengaytirib boruvchidirmiz. Suvning aylanishi. 1580-yilda Bernard Pelassi tabiatda suvning aylanishi g'oyasini ilgari surdi. Unga ko'ra, dengiz va ko'llardagi suvlar bug'lanib, atmosferada bulutga aylanadi va qayta yomg'ir bo'lib yog'adi. Qur'oni Karimda bu haqida quyidagi oyatlar mavjud. Allohning osmondan suv tushirib, uni yerdagi manbalarda yuritib qo'yganini ko'rmadingmi? So'ngra u ila turli rangli ekinlarni chiqarib, keyin u quriydir, bas uni sarg'aygan holda ko'rursan. So'ngra uni quruq cho'pga aylantirur. Albatta bunda aql egalari uchun eslatma bordir. Zumar surasi 21-oyat. Va uning oyatlaridan sizga qo'rquv va umid uchun chaqmoqni ko'rsatadi. Va osmondan suvni nozil qiladi-da, u bilan yerni ulgandan keyin tirildiradi. Albatta bunda aql yuritadigan qavm uchun oyat belgilar bor. Rum surasi 24-oyat. Biz shamollarni urchituvchi qilib yubordik. Bas, osmondan suv tushirib, u ila sizlarni serob qildik. Sizlar uni to'plab oluvchi emassiz. Hijr surasi 22. Alloh bulutlarni haydashini, so'ngra birga to'plashini, so'ngra esa uyib qo'yishini ko'rmadingmi? Bas, uning orasidan yomg'ir chiqayotganini ko'rursan. U zot osmondan, undagi tog'lardan do'llarni tushirib, u bilan o'zi xohlagan kishilarga musibat yetkazur va uni o'zi xohlagan kishilardan burib yuborur. Uning chaqmog'ining yarqirashi ko'zlarni ketkazgandek bo'lur. Nur 43. Alloh shunday zotki, shamollarni yuborib, ular ila bulutlarni qo'zg'atar va uni osmonda o'zi xohlaganicha yoyar va bo'lak-bo'lak qilar. Bas uning orasidan yomg'ir chiqayotganini ko'rasan. Qachon yomg'irni o'z bandalaridan o'zi xohlagan kimsalarga yetkazsa, ular xursand bo'lurlar. Rum surasi 48-oyat. U o'z rahmati oldidan shamollarni xushxabar qilib yuborgan zotdir va osmondan pok suvni tushirdik. U ila o'lik yurtni tiriltirishimiz va o'zimiz yaratgan ko'plab chorva hayvonlari va insonlarni sug'orishimiz uchun. Furqon 48-49. Qaytuvchi yomg'ir sohibi bo'lgan osmon bilan qasam.
yorib chiquvchi egasi bo'lgan yer bilan qasam. Albatta u Qur'on ajratuvchi so'zdir va u hazil emasdir. Albatta ular xiyla nayran qilurlar. Toriq surasi 11-15 oyatlar. Alloh shamollarni yuborgan zotdir. Bas, ular bulutni qo'zg'atur. Biz uni o'lik yurt tomon haydab, u bilan yerni o'lib yotganidan tiriltiramiz. Tirilish ham xuddi shunga o'xshashdir. Fatir 9-oyat. Ilm fan izohlash qiyin bo'layotgan yana bir mo'jiza. 1962-yilda nemis olimlari Arab ko'rfazi va Qizil dengizda olib borayotgan ekspeditsiyalarda ikki dengizning o'zaro aralashib ketmayotganligini guvohi bo'lishadi. Bu mo'jiza haqida Qur'onda ochiq-oydin oyatlar mavjud. Jak Iv Kusto shu oyatlar sababli islom dinini qabul qilgan. Robbimiz Furqon surasi 53-oyatda bu ikki dengizni bunisini chuchuk, bunisini shor qilib oqizib qo'ygan va oralarga ko'rinmas to'siq va ochilmas sarhad qilgan zotdir deb marhamat qiladi. Rahmon surasi 19-oyatda esa u ikki dengizni bir-biri bilan yonma-yon turadigan holda chiqarib qo'ydi. Ammo u ikkisining orasida to'siq bo'lib, ular o'sha to'siqdan oshib o'tmaslar deyilgan. Qur'onda yaratilish haqida ham oyatlar mavjud. Kufr keltirganlar osmonlar u yer bitishgan bo'lganini, bas biz ularni ochganimizni va suvdan har bir tirik narsani qilganimizni bilmaydilarmi? Iymon keltirmaydilar. Anbiyo 30-oyat. Qur'on tafsirchilari ushbu oyat karimaning tafsirida suvdan yaratdik degan ma'noni suvning sababdan yaratilish deb izohlashadi. Tabiatdagi tirik jonlarning tanasining ko'p qismi suvdan iboratdir. Har bir tirik jon suvsiz yashay olmaydi. Tog'larning harakat qilishi. Alloh taolo Naml surasi 88-oyatda xabar beradiki, tog'larni ko'rib qimirlamay turibdi deb hisoblaysan. Holbuki ular bulutning o'tishidek o'turlar. Bu har bir narsani puxta qiladigan Allohning san'atidir. Albatta, u nima qilayotganingizdan o'ta xabardordir. Olimlarning aniqlashlariga qaraganda, materiklar yer yaralganidan beri bir yerda turmay harakat qilishadi. Materiklarning silishiga sabab esa undagi tog'larning ildizlaridir. Yer po'slog'ining har bir qavati orasida bo'shliqlar bo'lib, ular tog' ildizlarining siljishi natijasida o'z joyini o'zgartiradi. Tog'larning harakati davomida yer osti suvlari va lavalarning o'zaro qo'shilishi vulqonlarni hosil qiladi. Inson organlarining joylashuvi ham bu bir mo'jiza. U zot sizlarga quloqlar, ko'zlar va qalblarni paydo qilgan zot. Naqadar oz shukr qilursiz. Mu'minun surasi 78. Oyati karimaga ko'ra Alloh taolo inson hali onasining qornidalik paytidayoq unda ko'zlar va quloqlarni paydo qildi. Ularni miyaning atrofiga joyladi. Qalblarni esa eng muhim joyiga. Fotosintez jarayonining sahar vaqti bo'lishi. Qorong'uligi bilan kirib kelgan kecha bilan qasam. Nafas olib kirib kelgan tong bilan qasam. Takvir 17-18-oyat. Fotosintez jarayoni bu o'simliklarning karbonat angidrid va quyosh nuri ta'siridagi nafas olish jarayonidir. Ya'ni tong chiqishi bilan quyosh o'z nurlarini sochganda o'simliklar barglari yordamida karbonat angidridni yutadi va undan kislorodni ishlab chiqarishni boshlaydi. Alloh taolo o'z oyati karimasida quyosh chiqishi bilan butun olam nafas olishni boshlashligiga ishora qilmoqda. Sirius yulduzi. Najm surasida 2 oyat bor. 49-oyat. Va albatta Sheroning Robbisi ham uning o'zidir. 9-oyat. Bas, 2 kamonning miqdoriday joyda bo'ldi. Balki undan ham yaqinroq. Sirius yulduzining arabcha nomlanishi bu Shero bo'ladi. Sirius deb nomlanmish bu ikki juftlik yulduzlar haqida Alloh taolo ushbu oyatlarni nozil qildi.
Olimlarning aniqlashlarisi har 49.9 yilda ular bir-biriga yaqinlashadi. Najm surasining 49 va 9 oyatlari bular haqida bo'lishligi bu ham bir mo'jiza. Hozirgi kunda ilm-fan izohlashga qiynalayotgan ushbu mo'jizalarni bundan 1400 yil oldin faqatgina ilohiy kitobdagina aytilishi mumkin edi. Bu mo'jizalar Qur'oni Karim ilohiy kitobligini isbotlaydi. İslom diniga nisbatan shubhada bo'layotgan insonlar uchun ushbu dalillar yetarli bo'ladi menimcha. Azizlar, sizlarda ham shunday mo'jizalar haqida xabaringiz bo'lsa, ularni bizga yozib qoldirishingizni so'ragan bo'lardik.